Assalomu alaykum, azizlarimiz. Man prezidentimizga, bizni bosh vazirimizga, davlatimizni bosh vaziri, davlatimizni prezidentiga, bizni yurisprudensiyaga murojaat qilib, murojaatnoma gapirmoqchiman. Mana bu bugungi kunda san'atkorlarimiz ko'pi ijoddan sovib ketyapti, ijod qilgisi kelmayapti. Yangi qo'shiq yo'q deymiz. Yangi qo'shiq nima uchun yo'qligini ham so'rayapsizlarmi? Butun hozir qarasang, haligi chirib ketgan, yo'g'ib ketgan, tarixlarda qolib ketgan shoirlarni qoni qarindoshlari, xotinlari, xotin bola chaqa, mozordan uyg'ongan bobosiyu boshqasi uyg'onib kelib, "Mani o'g'lim yozuvdi, qizim yozuvdi, kuyovim yozuvdi", deb haligi u pulni olib yeb bo'lgan, bugun da'vo ochib ijod qilgani qo'ymayapti, ko'z ochirgani. Biz o'sha paytda eski tuzumda biz Pantera degan joyda ishlardik, Tarona degan joyda ishlardik, налог to'lardik, eslasalaringiz, to'laganmiz. Butun авторский права o'shanda ham qilingan, hammasi to'langan. Nima uchun o'sha paytlarda o'sha dokumentlar bor-ku, o'sha shirkatlar bekilgani bilan kerakli joyda hali o'sha hujjatlar bor. O'sha hujjatlar ko'tarilib tekshirilsa bo'ladi-ku. Butun o'sha авторский, biz konsertdan ham to'g'ri tuzgin, nima deydi, tuzukroq pul ham olmas edikda. Haligi qulog'imiz tinchroq tursa bo'ldi, haligi bizga tegmasa bo'ldi deb, авторский права u yoqda tursin. Biz shunaqa joylardan yashab kelib, bugun omon omon zamonda ijod qilishni o'rniga ko'p san'atkorlarimiz sudma sud yuribdi. Hamish shoir palon yerda palonchi yozgan emish, pismadonchi yerda yozgan emish, da'vo ochdi, mani o'sha qo'shig'im pulni bergan yo'q, olib yeb hazm qilib bo'lgan ular. Buni hammasini tagini so'rab surishtirish kerak. Qonun qachon chiqdi? Mana shu yil 2016mi, 2020mi, 2015mi, qachon chiqdi? Ana shu yildan boshlab tekshirilishi kerak qo'shiqlar. Endi aql kiryapti. O'zimni yozgan qo'shig'imni shoir qancha da'vo qilib mani boshim og'ritdi. Endi man endi nima deydi, ovqatlarimiz, advokatlarimiz omon bo'lishsin. Nima deydi, o'shalar bilan anaqa qildik. Man aytmoqchi bo'lganim, o'yinchoq emasku, san'atkorni shashtini o'ldiryapsizlar. Ertaga unga налог yozib, buyruq chiqarib, qo'rqitganing bilan ijod kelmaydi. San'atdan hammani ko'nglini sovutyapmiz va qonun to'g'ri ishlash kerak. Biz o'zini paytda налог ini to'ladik, qo'shiqchilarni hamma qo'shiqlarni yozgan, o'zimku o'zim yozaman. Ko'p shu anaqalarda olingan qo'shiqlarni she'rlariga, kuylariga, aranjirovkalariga puli to'langan. Nima uchun buni tekshirmasdan bugun kim kimga xohlasa da'vo ochyapti? Oldin, masalan, Pantera, Tarona qarardi qo'shiqlarni anaqasiga ham, авторство siga ham. O'shalar bilan gaplashish kerak. Bugun indamasdan san'atkorlar bilan shoirlarni qayerdan buncha tili chiqyapti? Shoirlarni o'zini she'rini tekshirsang, bir-biridan o'g'irlab yotibdi. Buyuk shoir. Ana o'sha shoirlar, bugun da'vo ochayotgan shoirlarni vatan haqidagi yozgan bironta нормальный qo'shig'i bormikin, so'rangchi. Vatan uchun jonini kuydirib yozgan narsasi bormikin? Yo'q. Faqat tijoriy, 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 hamma yoqda buzgan shoirlardan chiqyapti bu narsalar. O'zi buyuk shoirlar mana o'lib ketdi ko'pi. Mana Iqbol Mirzo, Mahmud Toyir shuncha go'zal narsa yozadi. Pul ham bormi deb qo'yadi hozir, qo'l qo'ydirib bir haligi haqqini to'lagani borsang. Bu haligi pul uchun emas, ijod mana yerdan keladi. Hamma yo'q tijoriy haligi qo'yib ketdi arzonchilik qilib. Manimcha, bu qonun qoidalar to'g'ri ishlasa, eshikma eshik yurgan shoirlarni ham, avval eshikma eshik yuradi bu shoirlar. Hamma hofiz sizga buni tasdiqlab beradi. Eshikma eshik yurib, yalinishib, she'rimni aytding, nima bo'lsa ham man roziman deydi. Aytganingdan keyin bunaqasiga kelib chiqyapti. Shuning uchun bu ikki taraflama ko'rish kerak va bularga ham qonun qoida ishlash kerak. Eshikma eshik yurib aytib, keyin sudga berganlarga ham jazo ochilishi kerak. Ana ular ko'proq to'lash kerak pulni, shtrafni. Chunki kim hozir kitob o'qiyapti hozir? Qaysi xalq hozir Instagramda she'r o'qiyman deb ochyapti internetda? Hech kim anaqa qilayotgan yo'q, haqiqatni ko'ziga qarasak agar. Shuning uchun ijodkorlarimizni ko'ngli sovib ketyapti, qo'shiq qilgisi kelmayapti. Manimcha, ana o'sha da'vo ochayotgan shoirlarni o'zini ham tekshirish kerak. Qaysi yilgacha, nimaga shuncha yildan keyin da'vo ochyapti? Shuncha yil indamay kelgansan, o'sha paytda pulini olgansan. Bugun qo'shiqchilarga da'vo ochilyapti. A u paytda biz shirkatlarga ishlardik, Panteraga ishlardik. Ochinglar o'sha paytlarda. Taronaga ishlanardi. Hammani qanaqadir bir shirkati bo'lardi. Ana shu ikkita shirkat davlatni qo'lida mutlaqo va mutlaqo buni hujjatlari bordir, ko'tarilsa olinadi, hammasi qo'l qo'yilgan, hammasi olingan. Shuning uchun man murojaatnomam o'sha qonun chiqqan qonunda bir qator qarorlarni ko'rib chiqib, qonunni o'g'nab qo'yish kerak. Butun hofizlarimizni yaxshisini ham, yomonini ham, arzonini ham, qimmatini ham ko'zini ochirgani qo'ymayapti hozir. Man yozuvdim. A sen qayerda o'shanda yozgan bo'lsang, yalinib yurib yozdirgansan. O'sha hozir mana Bunyodda ham boshida mana shunaqa ishlarda ochilgan, eshitib juda xafa bo'ldim. Bunaqa ashulachilarimiz kammi, qo'shiqchilarimiz? Ey, yozgim kelmayapti. Albatta hech kim ijod qilmaydi, tushunyapsizlarmi? Buni biz, o'sha shoirlar nima ish karomat ko'rsatdi, shundan kelib chiqqan holda nima buyuk narsalar yozdi? Vatanni san qanday yozib chiqding, san vatanni qanday yaxshi ko'rding, nima xizmating bor puldan tashqari degan. Налог to'ladingmi? O'shanda ham pul olgansizlar. Uni chiqsa, qo'shiqlar hammasi qo'l qo'yilgan, qo'l qo'ymasdan olmasdi Pantera ham, hammasiga qo'l qo'ygan o'sha shoirlar ham, anaqalar ham. Ko'tarilish kerak, tekshirib, keyin sudga. Bugungi yuristlarimiz ham arzon garov o'ylamasdan, bularni o'zini ham tekshirish kerak, насколько они квалифицированы. Если вы не можете поднять документы, проверить, nechinchi yilda yozilgan qo'shiqni bugun da'vo ochyapti, nimaga tayangan holda? Nimaga u paytlarda indamagansanda, bugun ovozing chiqyapti? U qo'shiqni kim kimga, sanga yozdirgan? Bu narsalarni hammasini tagiga yetib, keyingina sudlashsa, go'zal ish bo'lardi. Hofizlarda boshqa qiladigan ishi yo'qmi? Har 3 oyda bayram, har 2 oyda bayram. Man bo'lmasam boshqasi, boshqasi bo'lmasa boshqasi. Bayramlarga tayyorgarlik qilish kerak, konsertlarga tayyorgarlik qilish kerak, xalqni xizmatida bo'lish kerak. Yo sudma sud yursinmi? Bu qayerdan chiqqan arzonchilik? Nihoyatda ham бардак bo'lib ketdi. Mani iltimosim davlat rahbarlaridan: bu narsani qonun qoida ishlasin, ijodni bemalol seva seva qilsin, ijoddan sovutmaylik. Bu arzon garov o'yinlardan sal qutqaringlar hofizlarimizni, chunki hofizlar, san'atkor, san'at ahli charchadi bu narsalardan. Kelayotgan odamni o'zini ham tekshirib, kerak bo'lsa o'ziga da'vo ochilib, davlat ham da'vo ochishga haqqi bor, davlat ham da'vo ochib, anaqa qilish kerak, sistema ishlash kerak. Shundagina san'atkorlaringizni saqlab qola olasizlar. Chunki man o'zim bunaqa narsani yashaganim uchun bunaqalardan indamasam, mana nima deydi endi, mayli, otini aytmay, kasal bo'lib yotibdi. Avval pulini berdik, boshqa qildik, mana sizga xayr dedik. Xotini kelib uyimizdan pul olib ketgan. U boshqasi, u xasta bo'lma emas, boshqasini, dadajon yozganlar ham, otini aytmasam ham biladi o'zi. Xotini kelib pul olib ketgan, ikkinchi xotini kelib pul olib ketdi, keyin o'zi oxiri kasal bo'lib, o'zi pul oldi. Ovozi o'charmikin desak, endi qo'shiqlarimni aytsin. Endi qo'shiqlarni tandirga qo'yib yondirdim, kitoblarni. Qaytib eshigimni tagiga ham kelmasin, she'ri ham, o'zi ham qursin. Hamma yozgan she'rdaqa emas, odamni olasi ichida. Ko'p shoirlarimiz judayam arzon purush bo'lib ketgan ekan. Они неправду пишут. To'g'rini yozadigan shoirlarimiz ham qolmadi. Bu narsalar tekshirilishi kerak degan umiddaman va man iltimos qilaman, qonun qoidalarimizni, bir qator qarorlarimizni ko'rib chiqishimiz kerak va bu qaror qachondan ishga tushdi va qaysi yildan boshlab tekshirilishi kerak qo'shiqlar. Biz bir paytlar shirkatlarga ishlagan qo'shiqlarga bugun da'vo ochishga hech kim haqqi yo'q. U paytda biz ham ishlaganmiz, ularga to'laganmiz, ham налог, ham litsenziya, ham shirkatga ishlardik. Butun boshli konsertdan 2000dan olardik o'sha paytda. Man ham muzikantlarga to'lashim kerak edi, ham kiyinishim kerak edi, ham boshqa qilishim kerak edi. Mana da'vo ochay bo'lmasam, man kim ustidan da'vo ochay? Shuning uchun mana davlat ham da'vo ochib qo'yib, pulni olayotgan joyi yo'q, kerak bo'lsa ko'p joydan. Bu qonun qoidalarni ko'rib chiqinglar, iltimos. Man bir ustoz sifatida, bir mana shu san'atga ozgina mehnatim singgan sifatida aytyapman. Birovnikini eshitib ham asabim buzilyapti. Iltimos, bemalol ijod qilaylik, azizlarimiz. Sog' bo'lishsin iloyim. Man o'ylayman, davlatimiz bu narsaga qaraydi. Rahmat katta oldindan.